Assalomu alaykum, do'stlar. Do'stlar, kimga shunaqa stop shar kerak bo'lsa, pastdagi raqamga murojaat qilaverasizlar. Pastdagi raqamga, xudo xohlasa, наличие da bor. Suv o'rganish uchun juda yaxshi apparat. Telefon qilsanglar, narxi 130 dollar. Yaxshi narsa. Suv o'rganish uchun. Крутится, кружится молодая весна. Да вишня у окна. Самовар поет в углу. Хлеб да соль на полотну. Ты смеешься, звона ручья. Сердце бросится в поля. Do'stlar, xabaringlar bor. 2 oy oldin ham buni 170-180 dollar sotganmiz. Endi endilikda hozir bular aksiyaga tushib qolgan. 130 dollardan qilib yubordik stop sharimizni. Pastda raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Soni chegaralangan. Rahmat.